Shabada boryaptimi ayas? Voy, biram mehribonsiz. Shamollab qolmang yana. Voy. Dada, hamma o'rtog'imni uyida iti bor, men ham it boqaman. Itni nima qilamiz, Muhriddinjon? Shuncha ovqat yeyapmiz, ortib qolyapti. Uvol bo'lmasin, o'sha it yeb qo'yadi. A, qolgan ovqatlari ana ukangiz bitta qoldirmay yeb qo'yadi. Itdan farqi yo'q buni ham. Dada, men zotdor it xohlaganman. Ha, zotdormi? A, unda boqib olamiz. Bu hashaki bo'lmaydi. Davlating yo'g'ida, baxting sho'rida. Dada, Muhriddinjon keling, o'g'lim. Futbolga oling, futbol ko'raylik. Ha, bo'ldi. Sizni gapingiz biz uchun qonun, o'g'lim. Maza qilib futbol ko'rasiz deb Oyishi Makkada olib kelganman, o'g'lim. Ishtaha ochadigan ozgina achchiq ta'mi ham bor. Maza qilib yeb ko'rasiz. Oling, o'g'lim. Rahmat, dada. Dada, shu narsani ifori u oshxonagacha taralyapti. Bitta men ham yeb ko'ray. Obbo, yomon bir nafsi buzuq bolasan-da. Ana narigi uyda po'panay bosgan nonlar qotirib qo'ygan, mana shundan ye. Davlating yo'g'ida. Zo'r. Shu ilon opa kelgandan keyin hayotim 180 gradusga o'zgarib ketdi. Qarab tursan, dadamga yomon ko'rsatib qo'yaman. Mana senga. Buni hali yeyishingchi, buni nari yeyishingchi mana. Voy dod, voy dod, o'lar bo'lsam o'lib bo'ldim bu bola dadasidan. Nimayasi nima bo'ldi? Sizga shirin ovqat qilib bermoqchi edim, lekin ana arzandangiz bir pachka tuzni ichiga savaribdi. Yo men yashay bu xonadonda, yo o'sha arzandangiz yashasin, men ketaman. Ya, to'xtang ya, hozir hal qilamiz. Ey, ha million, bu yoqqa. O dada, Oting nima edi seni? Bilmayman, tug'ilganimdan beri toy deb chaqirasiz-ku. Yurgin o'rmonga borib kelamiz, ikkalamiz ish bor. Yur. Siz sheyda bo'l. Yur. Menga qara. Sen sheyda turib tur bo'ptimi? Men o'tin qilib kelaman. Uyda gaz bor-u dada. Ha, endi qishga kerak bo'lib qoladi. Turib tur sheyda. Tezroq keling. Xo'p. Dadam meni yosh bola bilmadi deb o'ylatdi. Tashlab ketganini прекрасно bildim. Ha, mayli, peshonada borini ko'ramiz-da. Dengiz bo'laymi yoki kema? Bulut bo'la qoling. Dada, kutdim, kutdim, kelmadingiz, o'zim kelurdim keyin. Obbo. Va eskilar bekorga aytmas ekan. Itni tashlab kelsang ko'zini boylab tashlab kelgin, bo'lmasa uyini topib keladi derdi. Topib kelganini qaranglar mana. Yo'qoting. Yur, Sibirga borib kelamiz. Dada, Sibir o'ynaydigan joymi? Ha, istirohat bog'i, yur. Sen? E, dada, konsernni ko'taring, isib ketdim. Qanaqa ko'taraman, toy devorga yopishib turibdi. E, temperaturasini deyapman, isib ketdim. Ha, bo'ldi, toy bo'ldi. Nima qilyapsan eshik orqasida Muhriddin? Dada, eshik ozgina ochiq tursa, xonam isib ketdi-da. E, namincha egaysa, o'zi bu sovuq ukang ikkovimizga zo'rg'a yetadi. A sen chidamlisan-ku, ozgina chidadi. E, dada, men uydan ketaman, hech kimga keragim ham yo'q, hech kim erkalatmaydi ham meni. Ya, nimaga nolyapsiz, toy? E, 5 minutdan beri pizzadan pitsa yegim kelyapti, hech kim olib bermaydi ham hattoki. Bo'ldi, chaqiring, toy. Nondan qo'shib oling, toy zo'rda, oling, oling. Dada, menga ozgina beringlar. Men saxiyman, akamga o'xshagan baxil emasman. Men Oh, bargaski. Pizzani ham ozgina ye. Sen yomon bir nafsi buzuq bolasan-da, sen dieta piyeta qilib ozsang bo'lmaydi, Muhriddin. Tug'ilganimdan beri o'zi dietadaman, dada. Nima bo'ldi, Muhriddin? Что-то g'alacha qilyapman, dada, mazam bo'lmayapti shekilli. Obbo. Dada, doktor chaqiraylik, o'lib qolmasin. Ya, hozir doktorga pul ketadi. Ha, ko'chada Furqat akani aytib keling, o'sha ukol qilib qo'yadi, o'g'lim. E, u mol doktori-yu. Ha, nima farq bor? U ham ukol qilishni biladi, toy. Unda men qilib qo'yaveray. Bilasizmi? Bilsam kerak. Qiling. Keling. Nima bo'ldi, toy? Dada, ozgina havo haydab qo'ydim-da. Qancha? Polni. Bang.